Assalomu alaykum hammaga. Bugun mana yana yurishga chiqdim. Bugun 7-iyul va Zaynab Nur bilan har doimgidek mana maskasini yechib oldi. Nima kechdi? Taq. O'zi chiqarib, keyin yana taqib qo'yishim so'raydi. Yurishga chiqdim va 1 soat yuraman. Va yarim soat sport bilan shug'ullanaman. Bog'chamizda, to'g'riroq parkimizda. Keyin Shagamer Instagramda bor edi, men buncha ko'tarilib ketibdi, to'g'irlolmayapman. Keyin men bu ustimdagi spetsialni sportivniy kiyim, terlatadigan kiyim. Imkoningiz bo'lsa, shunaqa kiyim olganingiz yaxshi. Ertalabdi boqchi edim. Har doim o'sha sport bilan shug'ullanganda terlab, o'sha yog'larni eritishga yordam beradi. Xullas shunaqa hozir men yo'limda davom etaman. Etgancha suv ichib oldim, chiqmasimdan oldin va kirgandan keyin xudo xolisi yana suv ichaman. Qizlar, men sportivniy plashadkaga keldim. Men bunda 10 minut yurdim. Oldin 2 ta kruk aylanib keldim. 10 minut bunda yurdim. Men bunda 5 minut ishladim. Bu qo'l yoqqa-yoqqa antadan bey. Qo'l uchun, qo'l zanimatsiya qilish uchun. Men velikda ham 10 minut zanimatsiya qildim. Bunda 5 minut qo'l ishlatdim va bunda 5 minut qo'l ishlatdim. Yarim soat shu yerda xullas sport bilan shug'ullandim. Zaynab Nur ham uxlab qoldi va Adnanbek keldilar. Xullas shun bilan uyga qaytaman. 7000 qanchadandir ham oshdi, lekin kunlik nima edim? Kunlik bajaradigan qadamlarim. Tashashim kerak bo'lgan qadamlar. Yurib keldim qizlar va kelgandan keyin ozgina bugun qo'ygan videoyim uchun, ozish kunligim birinchi kuni uchun ozgina kommentariyalarni o'qidim va ko'pchilik buna qilib ozolmaysiz deb yozishibdi. Bu sinovdan o'tgan, aytganimdek o'tgan safar birinchi marta sinaganimda bu usulda ya'ni hamma narsa yozib yeb ossa bo'ladi. Pravilni pitaniya, to'g'ri ovqatlanish qilish aslida to'g'ri, sog'lig'imiz uchun to'g'ri. Lekin uni qilmasdan ham ossa bo'ladi. Men keyin meni ozish nima deydim? Yo'lim deylik. Meni ozish yo'lim standart yo'llardan bittasi emas. Men ko'p narsaga amal qilmayman, lekin shunda ham natijamga erishaman degan umiddaman inshaalloh, agar u bu narsa to'siq bo'lmasa. Hozircha bo'lmayapti. Zaynab Nur so'rashibdi, hali ham emizvosizmi deb. Ha, ko'p suv ichish kerak o'zi emizganda. Ko'p suv ichyapman. Ichayotgan suvimdan ham ko'proq ichyapman hozir. Oldin bundan kam ichardim, endi orada choy poy ichganimiz uchun o'shan o'rniga o'tardi. Va shirinliklar, u bu narsalar yeganim haqida yozilibdi. Aytganimdek, bu meni ozish yo'lim. Xohlaganlar xohlaganicha amal qilishi mumkin, xohlamaganlar prosta takizlashi mumkin. Men tez, ya'ni 2 oyda, 3 oyda ozish niyatim yo'q. Ya'ni ekspress ozishlar haqida gapirishadi. Yo'q, meni kunaqa emas. Menda kunida 50 gram ketsin, 100 gram ketsin, lekin samarali bo'lsin va qoluvchi bo'lsin. Unaqa ekspress ozishlar, masalan, bir oyda 10 kilo, bir oyda 8 kilo, 3 kunda 5 kilo tashash bu qoluvchi emas. Bu narsa faqatgina bir muddatga va u vaqt o'tgandan keyin yana qanday tashlagan bo'lsanglar, shunda olasizlar uyvesi. O'shaning uchun men bu yo'lni tanladim. Ham yeyman, ham ozaman. Главныйсы shu 3-dan keyin og'ir ovqat yemaslik, yengil ovqatlanish, ko'proq suv ichish. Men hozirgi paytda xuddi shuni qilyapman. Bu 2-videoyim.
Ammo birinchi videom kecha chiqqan, bugun chiqdi aslida. Bu video ertaga chiqadi. Yurishga bir 3-4 kun bo'ldi boshlaganimga. Yeyish ichishimga amal qilishga esa bor yo'g'i 2 kun bo'ldi. To'g'riroq bugun 3-chi kun. Birinchi kunini videoga olmadim, ikkinchi kunini oldim va bugun uchinchi kun. Bugungi videoni boshi ketdi. Sizlarga mana shunaqa qo'yaman endi. Kechgacha videoga olib, kechqurunlari 6gacha bo'lganini sizlarga e'tiboringizga havola qilaman. Qancha kilo tashladim? Birinchi boshlang'ich kiloyim 76,5 edi. 76,5ligida 76,5. Shunaqaligida rasmga olmagan edim. 76,3 ga tushganimda oldim. Keyin 75,7 ga tushdim. Uni ham rasmga olmadim. Bu ozish videosini qilsammikin, qilmasammikin, bu haqda nima deydi? Qanaqa bo'larkin deb o'ylab orada rasm olib olmasdan xullas mayli chiqarib qolay dedim. Qani nima bo'larkin dedim. Va menga sizni главный dastagila kerak. Ha, malades Nargiz ozasiz hali deb turinglar. Anaqami tushirmanglar. Motivatsiyamni tushirmanglar, chunki motivatsiya tushgani yomon. Va o'zi to'g'risini aytsam, Zaynab Nur 2 yoshdan keyin emizishdan chiqarib, o'shanda boshlayman dedim. Yo'q, hozir o'sha 1-2 kun sinadim. Hammasi yaxshi. Zaynab Nur ham ovqat yeyapti. Ovqatdan tashqari orada sirida emyapti. O'shaning uchun ham bemalol boshlaversam bo'lar ekan dedim. Sekin-sekin balki Zaynab Nur ham chiqararman 2 yoshiga to'g'inlab inshaalloh. Xullas shunaqa gaplar, videoni davom ertaga bo'ladi inshaalloh. Hozir esa dushga kiriladi va qolgan ishlar. Shun bilan videoni davomi ertaga bo'ladi. Hammangizga yaxshidam tilab qolaman. Yaxshidam mehnatga hamdam deb bekor ketishmaydi. Ertaga dushanba va hafta boshi. Haftangizlar yaxshi o'tishini tilakdoshiman. Mana ham ertaga 1 tonna ishim bor. Inshaalloh hammasini bitirib olish nasib qilsin. Yaxshiliklarda ko'rishinglar. Ertagacha. Assalomu alaykum, xayrli tong qizlar. Yana kunimizni suvdan boshladik. Soat 8 va har 3 soatda 1 stakan suvdan ichaman va har 3 soatda ichgan suvimni obязательно ko'rsataman, kimlargadir motivatsiya bo'lar. Nonushta qilmadim hali, bir soatlardan keyin qilaman, xudo xolisa. Qizlar bugun nonushtada bitta bo'lak, qalinroq bo'lak nonim bor. Qovurilgan tuxum, sariyoda qovuraman tuxumni. Azgina sir, zaytun va pomidor bor. Choy ichmayman, choyni bir yeb olgandan keyin bir soatlardan keyin ichaman. O'sha kecha aytganimdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ovqatdan keyin 1 soat oldin yoki 1 soat keyin suv ichish kerak. Ovqatdan oldin 1 soat oldin. Eng 1 soatdan keyin suv ichish kerak degan ekanlar. Ya'ni sal vaqt o'tish kerak degan ekanlar. O'shaning uchun men shu narsalarga amal qilishni xohlayapman o'zimni o'sha ozish jarayonimda. Va qizlar, men 200 gram, 200 gram, 100 gram, 100 gram tashlayapman. Men сразу 1 kilo, 2 kilo tashlamayapman. Voy Nargizipi, bu pravilni pitanya masku demeyli. Menga normalni hayotda to'g'ri ozish kerak. Birdaniga tashab, birdaniga qaytadan yig'vogim kelmayapti. Bir soniya. Ver uni mana, qalq. O'shaning uchun men odamga o'xshab ovqatlanib, o'zimni qiynamasdan, o'zimni majburlamasdan dieta qilyapman qizlar. Ba'zi narsalardan o'zimni tiyyapman. Ha, tiyvonman qizim, nima deyapsan? Ha, inshaalloh ozib qolsam ko'rasan, sen yoningda devchika bo'lib yuraman. Xullas, shunaqa gaplar qizlar. Gapiradigan gapim ham esimdan chiqib qoldi. O'zingizlarni qiynamasdan shu yo'l bilan ozsa bo'ladi. Shu 3 dan keyin og'ir narsa yemaslik kerak, asallarim. Qizlar, orada nima ishlab qotganimni ham ko'rsatib o'tib ketdik. Mani pasuda mochni mashinkam aniqa idish tovolarni yaxshi yumib qo'ydi. Va men buni bamish. Men
Hozir ichini tozalanishi uchun chayni soda bilan uksus bilan yuvaman. Nima qilish kerak buning uchun hozir ko'rsatib o'taman. Qizlar, Turkiyada soda karbonat deyiladi. Mana mamnaqa karbonat. Buni to'g'ri aytasan. Buni hamma magazinlardan topsa bo'ladi. Bu A101-niki. Mashini hamma yog'iga sepib chiqaman. Hozir yana bitta bor. Mana yana bitta ochdim. Va shu yerga sepib chiqaman. Undan tashqari mana bitta idishi bor, bilasizlar. Shuni to'ldiraman. Yopildi. Yopildimi? Yo'q, achma, achma. Endi uksus. Oddiy olmali uksus ishlatyapman. Buni ham hamma yog'iga sepib chiqaman. Taxminan 1 stakan sepdim. Chekil. Zeynep Nur chekil. O jiz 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 uni elim. Va yopib 70 gradusga qo'ydim. 70 gradus qaynoq bilasizlar, o'shanga qo'ydim va ishlataman 2 soat 25 minut o'zini o'zi tozalaydi. Aslida special tozalovchi o'zini narsalari bo'ladi, mashinkalarda sotib olinadi, ichiga osib qo'yib, mana xuddi shunaqa eng katta darajaga yoqib ishlatiladi. Hozir qo'limda narsa bo'lmagani uchun uy sharoitida tozalayapman. Qizlar, bitta no tarafi bu ham idish tovolani boshqatdan yuvib chiqishim kerak bo'ladi. Mana mana bunaqa qoldi idish tovolarim. Aslida idish tovo yuvish mashinkasi bunaqa qoldirish kerak emas. Hamma narsani yuvib, quritib, yaltiratib chiqarib beradi. Mana mana bu dog'larini ko'ryapsizlar. Bunda problema bo'lgani uchun toza yuvmagan. Toza yuvgan idish tovolarni hozir ko'rsataman. Mana mana bu kosa, bundan oldingi safar yuvilgan edi va toza yuvilgan, xuddi mana shunaqa toza yaltirab qurigan bo'lib chiqadi. Mashinkani udobniy tarafi ham shu. Qo'yasizlar, yaltiratib tozalab beradi. Ya'ni qo'lda yuvganda dog'lar qoladi, baribir suvlarni dog'lari qurganda qoladi. Mashinkada yuvganda bunaqa narsa yo'q. Keyin qo'lda yuvorgan yaxshi, shuncha vaqt deysizlar. Mashina suvni juda ham katta ekonom qiladi. Masalan, qo'lda 50 litr suv ishlatsak, mashinka 6-8 litrga yuv beradi, hammasini yuv tozalab beradi. O'shaning uchun ham ekonomli. O'zbekistonda suv arzon, ya'ni bilmadim, qatlida arzon bilmadim-u, to'lovlar, suv to'lovlari. Chet ellarda suv, gaz va elektrik to'lovlari juda ham qimmat. Masalan, hozir idish tovo yuvish uchun men issiq suv ishlataman. Issiq suv esa gazda ishlaydi. Eng qimmati gaz. Issiq suvni yoqqanda ham gaz ketadi, ham suv ketadi, ham svet ketadi. Chunki gaz ishlatadigan narsa, ya'ni apparati elektrik bilan ishlaydi, elektrichskiy. Uni yoqqandan keyin ham elektrik, ham gaz, ham suv ketadi. O'sha taraflama ham hisoblaylik va juda ham katta minus bo'ladi. Undan ko'ra faqat suv bilan elektrik ketsin va ekonomli ketsin. O'shanga mashinka ishlatiladi va hamma ishlatadi. Turkiyada eng kambag'al oilada ham idish tovo yuvish mashinkasi bor. Deyarli 85% aholida bor idish tovo yuvish mashinkasi. Qizlar, mashinkada yuvilganda bilinmas ekan, qo'lda yuvganimga shuncha pichoq ishlatar ekan, men vabshe hayron bo'ldim. Men tuz yuvish boshladim. To'xtab tur qizim. Masalan, bularnichi hammasi ishlatiladi. Hammasining o'zini xizmati bor. To'xta qizim, masalan, mana men eng kichkina pichoqlarimgacha bularni o'zini qiladigan ishlari bor va hammasi har xil narsalarda ishlatiladi. Ba'zan Adnan bey nimalandir olib o'zlari ishlatib tashlaydilar, lekin men har doim nimani kesishda nimani ishlataman, o'sha pichoqni qidiraman. Bilmadim, bitta mandami bunaqa yo'q, sizlarda ham shunaqami bilmayman, lekin men har doim oshxonamda ko'p pichoqim bo'lishini yaxshi ko'raman. Sekin-sekin shunaqa qilib ko'paytirib o'rganman. Har xilida, masalan, men bilib biskvit kesgan yaxshi. Men bu ham biskvitli kesgan yaxshi.
Mam ham nimalardir kesaman, mayda chuydi narsalar. Men bularni qidirib qolaman ba'zan kichkina bo'lganiga ko'rinmaydi. Lekin ko'p ishlataman bularni ham. Men bilan germanskiy pichoqlarim chaqlamaydigan pichoqlar mana buni ikki xili bor. Hozir daje bundan uchta. Bularni ko'p ishlataman. Ko'p narsaga to'rashga oson chunki. Yani men bularni sabzavotlar artganda, men bular ham go'shtlarni to'raganda udobni. Xullas, pichoqlarim ko'p ekan qizlar. Va nihoyat idish tovolarni yuvib bo'ldim. Bir mashinka idish tovo ko'rganingizda hammasini quritgan qo'yib qo'ydim. Kun issiq bir pasta quriydi, qurimaganlarini sochiqchada artib, xudo xolisa joylab yuboraman. Qizlar endi sekin ovqat qilaman. Mana bunaqa to'n balig'im bor. Bugun balıq yerkanman. Chunki qarasam go'sht chiqarishim kerak ekan, chiqargim kelmadi. Tayyor konservani yeb qo'ya qolaman. Bu yog'li qizlar, buni yog'ini to'kib yuboraman, suzib qo'yaman. Suzilgandan keyin guruch qaynatib, turetskiy plov, ya'ni o'shanga aralashtirib yeyman. Bolalar ham buni yaxshi ko'rib yeyishadi. Men o'zim ham yaxshi ko'raman. Oddiy guruch qaynatiladi. Qizlar yog'imni qizdirib oldim. Va guruchimni sovonman. Oddiy turetskiy plov, ya'ni guruch garniri desa ham bo'ladi. Yog'da qovurib olamiz va ozgina tuz solib, suvini solib pishiramiz. Pishgandan keyin to'n balig'ini yog'ini to'kib yorib, shun bilan aralashtirib yoraman. Qovurib oldim. Ozgina tuz solaman. Va suvimni solib dimlab qo'yaman. Bir stakan guruchga 1,5 stakan suv to'g'ri keladi. Men taxminiy sovuraman. O'rganib ketganman. Ya'ni na glas solaman. Hozir buni pastroq olovga olaman. Qizlar, qopqoni sochiqchiga o'rib oldim. Nimaga? Chunki mana bunaqa joyda ko'rayotganingizda anaqasi bor, ya'ni toka degan joyi bor. Ya'ni tumshuqchasi o'shatdan havo chiqmasligi uchun sochiqchiga o'rib olaman. Bu qopqoq bu narsani kemas. Bu o'zimni oldin skavorodkam bo'lardi, o'shani qopqog'i. Shuni yopib, dimlab qo'yaman. Olovni ham eng pastiga qo'yaman. Mana qizlar, eng pastiga qo'yib qo'ydim, gazimni kirligiga qaramanglar. Shun bilan 10 minut dimlanadi. Bu arada qizlar, soat 11 bo'ldi, daje ozgina o'tib ham ketdi, suvimni ichaman. Ovqatimni ham obedga tayyorlab olaman. Qizlar, mana men buni chetini olib, ochib, yog'ini to'kib yubordim. Endi buni mana pilavga solib olamiz. Mana pilav tayyor. Bunga solib aralashtirib yuboraman hozir. Kamlik qildi. Ikkita banochka bo'lsa yaxshiroq bo'lar ekan. Ну, ничего, nima qilamiz endi. Hozir aralashtirib, Zaynab Nurga kelamiz, yeymiz buni. Yoniga ozgina asbek bilan salat qilaman. Ya'ni salat yaproqlarini to'rab yana deyman. Mana qizlar, to'g'rab oldim salatimni. Mana pilavimiz. Bunga hozir tuz bilan qora murch va boshqa narsalarni solaman. Nimoga soli. Bitta Instagramda bitta bola shunaqa qilardi. Nimoga perca. Keyin ozgina limon suvi. Limon suvi yaxshi maza beradi. Ozgina anor sosi, bu ham zo'r maza beradi. Ayniqsa bu aysbergga yaxshi, aysberg bilan yaxshi chiqishadi. Voy, uzr. Va zaytun yog'i. Zaytun yog'ini umuman zararli joyi yo'q, foydali bo'lsa borki. Mana bizning obedimiz tayyor. Buni nima deydim? Nonsiz yeymiz. Zaynab Nur kelamiz. Zaynab Nur rosa qovunni ochibdi. Men o'shancha uzun gapirib o'tirmayman. Bugungi ovqatimiz shu. Buni почти taxminan 3dan 2 qismini men yesam, 3dan 1 qismi Zaynab Nurga. Hozir uni ovqatlantirib, keyin boshqa ishlarimni qilaman. Qizlar, mashinka bitdi.
gitti ve açıp hamma yog'ini tekshirdim. Mana bilib bu yog' bo'lib yotuvdi. Ancha yog'lari ketib, tozalanibdi. Ya'ni ancha ketmas, umuman yog' qolmabdi. Mana bu joyga special mashinkani tuzi solinadi, lekin men uni ishlatmayman. Xolasi ishlat, xolamasi ishlatma degan edi. Sotuvchi keyin servis kelganida servis ya'ni ula berib ketdi degan servischilar. Xullas, shuna qilib tozalayman. Mana bu idish tovalarim ortini qidirib qoldim. Bular ham quridi. Hozir hammasini joylayman endi. Eng yomon ko'rganim ishim. Qizlar soat 3 bo'ldi va yana navbatdagi suvimni ichaman. Azgina soatni kechiktirdim. Esimdan chiqib ketibdi. Hozir endi ichaman. Qizlar, bizga ishimiz bor edi, bitta joyga ketyapmiz. Suvimni oldim va Turkiyada bitta narsa yaxshi, yo'lda odamlar prem suv sotib turishadi, mashinada ketayotganda любой joydan ya'ni почти har 1000 metrda bitta suvchi bo'ladi, bemalol olsa bo'ladi. Xullas, suv problema emas. Nima yedim? Azgina yana qattiq yeb oldim. Esma Zaynab Nur bilan. Endi kechki paytga yo salat tayyorlab yeyman, yo bilmadim, meva yo uyda, balki meva olib kirib ketarmiz kirayotganda. Hozir botdan chiqib, xudo xolisa bolalarni olgani boramiz, o'sinimkiga boramiz yana. U yoqdan bolalarni olib uyga qaytaman. Videoni davomini ertangi videoda ko'rasizlar endi inshaalloh. O'sha qoida bo'yicha davom etaman. Har 3 soatda suv ichaman yotguncha. Bu narsa juda ham metabolizmga yaxshi. Bu narsani surishtirib ko'ringlar o'zingizlar uchun ham. O'sini men videolar chiqaradi yaqinda. Yaxshi kunida ko'rish nasib qilsin. Ertagacha Allohga omonat bo'linglar.